Arzon cheklarimiz anchadan beri chiqmagan edi. Aka-ukalar, assalomu alaykum. Alimov TV'ning podpischilari. Yaxshi niyatda menga yaxshi joylardan cheklar chiqib qolsa olardim deb menga podpiska bosgan aka-ukalarim borda. Sizlarning xizmatingizga hozir 6 sotidan 12 soti, ya'ni ikkita yonma-yon bo'lgan chekimiz sotuvga chiqyapti aka-ukalar. Juda ham arzon chiqyapti. 1.700.000 so'm kami bor 12 sotiga. Ya'ni bittasi 850.000 so'm, yana bittasi 850.000 so'm. 6 sotidan 12 sotili yonma-yon bo'lgan chekimiz sotuvga chiqyapti. Bu chekimiz razmeriga keladigan bo'lsak, razmeri aka-ukalar mana bu qoziqni ko'rib turibsiz. Bir 10 kuncha bo'libdi arxitektura kelib qoziq qoq berib ketibdi. Mana bu fasad tarafi 20 metr. Mana bu ichkari tarafga qarab 30 metrdan bo'lgan. Mana bu bitta chekimizda turibmiz. Buni past tarafida yana bitta xuddi shunaqa razmerdagi chekimiz bor. Aka-ukalar, suv svet yaqin. Visokovoltni ko'rib turibmiz. Visokovoltdan uzoq, Visokovolt tagida ekan deb yurmanglar. Visokovoltdan уже ali как положено o'z davlat, hukumat joy tashab turib keyin chek bergan. Uni u yog'i Matiz'ni ko'rib turibmiz. Где-то biz turgan joydan 50 metr, Matiz'ning orqasida Aqbura kanali o'tgan. Kanalda aytishimdan maqsad suv bor. Suv bor, katta kanalda pastda, ya'ni qishin yozin suv to'xtamay oqadi va kanalda narigi tarafida eski ayil bor. Eski mahallalar, odamlar yashab kelayotgan joy. Mana bu yangi chek berilgan joyimizga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibmiz, odamlar уже ko'chib kelib, uy solib yashayapti. Mana bu tarafimizda mana stroyka ketyapti. Mana bu tarafimizda stroyka ketyapti. Mana bu adirning ustida stroyka ketyapti. Mana уже tayyor srazi haligi uy solib yashasa bo'ladigan joydagi arzonga mana shu cheklarimiz sotuvga chiqyapti. Aka-ukalar, bu chekimizni adresiga keladigan bo'lsak, O'sh oblast Aravon rayoniga qarashli Gulbor aylini hammamiz bilamiz. Gulbor ayli ko'proq O'shdan kelayotganda adres tushuntiradi. O'shdan Aravonga kirib kelamiz. Arkadan o'tib turib chapga kirgan aylimiz bor. Gulbor ayli, kattagina ayil. Ana shu ayildan ust tarafiga chiqib kelganimizda mana shu cheklarni bergan. Buni ichkari tarafida emas, ayildan chiqqan deylar. Odamlar bilan yonma-yon uyga sirazi uy solib yashasangiz, bolalaringiz mana shu Gulborning maktabiga qatnab, maktab bog'chalariga bemalol qatnasa bo'ladigan joydagi 1.700.000 so'mga 12 sotili chek. Xohlasanglar, imkoninglar bo'lsa, ikkovini teng olsanglar, bemalol mana shu joylarda chorva qilib yashayman deganlarga, mol, qo'ylarni boqib, maza qilib, keng tabiat joylarda yashayman degan aka-ukalarimizga juda ham bir chiroyli variantdagi mana shu cheklarimiz sotuvga chiqyapti. Aka-ukalar, bu chekda pulini aytib o'tdim. 850.000 so'mdan ikkalasi 1.700.000 so'm kami bor. Egasining nomerini opisaniyada qoldiryapman. Egasiga telefon qilib, kam-ko'zdan gaplashib, o'zingizlar joyiga kelib ko'rib, mana bu dokumentlarni xohlasanglar bir qator tekshirib, men dokumentlarni pulini ko'rib chiqdim. Dokumentlarda problemasi yo'q ekan, o'zingizlar ham yana bir qator ko'rib, egasi bilan olib sotarlar yo'q, o'rtamchilar yo'q. Prямо egasi bilan qo'l berishib, maza qilib gaplashib olinglar. Mana bu videoda so'zsiz chek olaman deb yurganlarga jo'natib qo'yisham. Esingizlardan chiqmasin, bizga ham yaxshi joylardan cheklar nasib qilsin deb kommentariyada yozib ketamiz. Bizning kanallarga podpiska bosdingmi? Bosmagan bo'lsak, podpiskani ham bosib ketamiz. Reklama xizmatlari kerak bo'lsa, meni nomerim 0556 bilan 20 48 nomeriga murojaat qilaveramiz. Rahmat.